Birovning haqqi. Hikoya. Shundoqqina ro'parasida turgan sochlarining qorasidan oq ko'p. Yuzlarini ajin bosib, xira ko'zlari odamga allaqanday iltijoli qarayotgan tepakal erkak bozor aylanib yurgan Faxriddinga tanish ko'rindi. Qayerdadir ko'rganman deb o'yladi. Lekin qayerda ko'rganini esla olmadi. Eslashga unchalik urinmadi ham. Axir shu paytgacha topgan tanishlari yosh bo'lsa-da, hayot yo'lida uchratgan odamlari kam emas. Qolaversa, bir-biriga o'xshaydigan odamlar ko'p. Faxriddin yuzi tanish ko'ringan erkakka ortiqcha e'tibor bermay o'tib ketmoqchi edi. Kutilmaganda kimdir qo'lidan tutdi. "Uka," bu so'z shunday ohangda aytildiki, Faxriddin beixtiyor titrab ketdi. Erkakning ovozida iltijo yaqqol sezilib turardi. "Uka," deb takrorladi erkak. U yigitdan ko'zlarini uzmas, qo'llari sezilarli darajada titrardi. "Tinchlikmi?" Faxriddin hozirgina o'ziga tanish ko'ringan erkakka qaradi. "Nima bo'ldi? Meni eslolmayapsizmi?" Erkak hamon unga iltijoli, g'amgin qarab turar, qo'lini qo'yib yubormasdi. "Esingizdan chiqqan bo'lsa kerak. Bundan 6 yil oldin uyimda ishlagansiz." Faxriddin unga ta'jub bilan bir muddat qarab turdi-yu, esladi. Ko'zlaridan tanidi. Bu o'sha. Uyida 10 kun ishlatib, kelishilgan pulning bor yo'g'i 30%ini berib, keyin haydab yuborgan olifta boyvachcha edi. Faqat u paytda erkak bashang kiyinib yurar, qaddini g'oz tutar, katta gapirar, xullas o'ziga nihoyatda bino qo'ygan edi. Hozir esa o'zidan ancha kichik yigitning qarshisida kichkinagina bo'lib, tavoze bilan turibdi. Bunday o'zgarishning boisi nima? Qanday qilib bu odam bunchalik o'zgardi? Nahotki u boshqalardan ustun emasligini, hamma qatori Xudoning oddiy bandasi ekanligini anglagan bo'lsa. "Uka, jon uka," erkakning g'amgin ko'zlarida umid chaqnagandek bo'ldi. "O'shanda sizlarni uyimdan norozi qilib chiqarib yuborgandim. Kamiga xotinim ham dillaringni og'ritgandi." Erkakning ko'zlarida yosh yildiragandek bo'ldi. "Bizlarni xudoga solganmisizlar yoki qarg'aganmisizlar bilmadim. Ammo o'shandan keyin yolg'iz o'g'lim og'ir kasalga chalinib yotib qoldi. Qaratmagan do'xtirim qolmadi. 3 yil deganda zo'rg'a o'ziga kela boshladi. Hozir ham juda sog'ayib ketmagan." Faxriddin endi erkakning ismini esladi. "Begzod aka." "Ha, Begzod aka edi uning ismi. Doim yosh qizlardek bo'yanib, yasan tusanni joyiga qo'yib yuradigan, ammo uy ishlariga uquvi yo'q xotinining ismi esa Asalxon edi. Uyiga mardikorlikka borgan yigitlarga shunday osmondan kelib muomala qilardiki, Faxriddin, "Osmon qo'lingda bo'lsa tashlab yubor. Sening ham mening ham boradigan joyimiz bir" deyishdan o'zini zo'rg'a tiyardi. To'g'ri, Begzod akaning Xudodan tilab olgan nimjongina u yolg'iz o'g'li bor edi. Olifta uning hamma erkaliklarini ko'tarar, nima desa barini muhayyo qilardi. Tarbiyasi bilan hech kim jiddiy shug'ullanmagani uchunmi yoki erkalatib yuborishganigami, ishqilib boyvachchaning arzandasi ham odamlarga odam emas, bir matohdek qarardi. O'shanda universitetning 2-chi kursida o'qiyotgan, stipendiyadan stipendiyagacha amallab kun ko'rayotgan Faxriddinga pul juda zarur bo'lib qoldi. Qish yaqinlashayotgandi. Uning oyog'ida esa issiqroq poyabzal yo'q edi. Ota-onasiga pul jo'natinglar deb yozishga uyaldi. Axir, ota-onasining Faxriddindan boshqa yana 5 nafar farzandi bor. Ularga ham kiyim-kechak, osh-ovqat zarur edi. Faxriddin esa to'ng'ich farzand. Qachongacha ota-onasining qo'liga qaraydi? Shularni o'ylab bir amallab o'zi pul topishga qaror qildi. Yotoqxonada u bilan bir xonada yashaydigan o'rtog'i Jasurning ham ahvoli havas qilgulik emasdi. Ikkovi kelishib mardikorchilikka chiqishadigan bo'lishdi. Tanish institutdoshlari vositasida Begzod akaning uyiga borishdi. Dang'illama hovlida ish yetarli edi. Yer chopish, hovlini o'tlardan tozalash, har kuni mashinada keladigan mollarni omborga tashish, shahar tashqarisidagi dalada kartoshka terish, xullas Faxriddin o'rtog'i Jasur bilan 10 kun davomida Begzod akaning buyurganlarini bajarishdi.
Bu odam olifta va maqtanchoq bo'lsa-da, qo'l ostidagilarga achinishni, ishlayotgan odamlarning qornini tuzukroq ovqat bilan to'ydirishni bilmasdi. Bechora yigitlar sovuq havoda ishlayotganiga qaramay, har kuni suyuq ovqat yoki sovuq gumma yeyishga majbur bo'lishdi. Sahardan allamahalgacha ishlagan, tuzukroq ovqat yemagan Faxriddinning ancha madori qochdi. Shunday bo'lsa-da, mehnat qilib pul topish imkoni tug'ilganidan sevindi. Biroq yigit bekorga sevingan ekan. Bekzod aka nainki maqtanchoq va ziqna, balki insofsiz ham ekan. Hamma ishlar tugagach, kelishilgan pulning 30%ini berdi-da, boshqa puli yo'qligini, qachon bo'lishi noma'lumligini ma'lum qilib qoldi. Shu pul ilinjida sovuqqa ham, qorinni yarim chala to'ydirishga ham chidab ishlagan Faxriddinning jahli chiqib ketdi. Bu qanaqasi aka, dedi g'azabini zo'rg'a bosib. Axir bunaqaga kelishmaganmiz-ku. Kelishmagan bo'lsak nima? Pinagini buzmadi olifta. Menda boshqa pul yo'q, senlarga esa shu ham yetadi. Talaba bo'lsalaring, ortiqcha pulni nima qilasanlar? Maishat qilmoqchimisanlar? Ota-onang qishloqda senlarni o'ylab, yemay ichmay yursa-yu, senlar bu yoqda o'yin kulgidan boshqa narsani o'ylamaysanlar. Bechoralarni o'ylasanglar bo'lmaydimi? Ota-onamizni o'ylaganimiz uchun, ortiqcha pul so'rab bezovta qilmaslik uchun shu yerga kelib ishladik-ku, dedi Faxriddin asabiylashib. O'yin kulgi qilish uchun emas, o'zimizga zarur narsa olish uchun ishladik. Bilaman senlarga nima zarurligini. Bekzod aka shunday deya beparvo kuldi. Hammang faqat maishatni o'ylaysanlar. Ota-onasini o'ylarmish. Faxriddinning g'azabi qaynab, mushlari tugildi. Biz siz aytayotgan odamlardan emasmiz, dedi ovozini balandlatdi. Ish haqimizni bering. Oladiganingni olding yigitcha, dedi Bekzod aka pinagini buzmay. Senlarga pulning keragi yo'q, deya gapga aralashdi uydan chiqib suhbatni eshitib turgan Asalxon. Talabasanlar, olayotgan stipendiyalaring ham yetib ortadi yeb ichishlaringga. Ortiqcha pul odamni buzadi. Kelinoyi, sizda insof bormi, dedi shu paytgacha indamay turgan Jasur azabini zo'rg'a bosib. Biz sadaqa so'rayotganimiz yo'q, mehnatimiz uchun va'da qilingan pulni so'rayapmiz. Yaxshilikcha beringlar. Bo'lmasa nima qilasanlar? Bekzod aka tutaqib ketdi. Yaxshilikcha emish. Kim bo'libsanlar menga popsa qiladigan? Senlar yaxshilikcha shu pulni olib yo'qollaring. Faxriddin uning yuziga bir muddat qarab turdi-yu, insofga kelmasligini, pulni bermasligini tushundi. Jasurga qaradi. U ham noiloj yelga qisdi. To'g'ri, mehnat haqini talab qilib janjal ko'tarishi, kerak bo'lsa mushlashishi mumkin edi. Ammo bundan nima naf? Ularga birov yon bosarmidi? Kelishuv og'zaki, hech qanday shartnoma yo'q. Insofi lafzi yo'q odam ekansiz. Faxriddin unga nafrat bilan qaradi. Biz ota-onamizni qiynamaslik uchun ter to'kdik. Siz esa halol pulimizni bermayapsiz. Mayli, sizni xudoga solishdan boshqa choramiz yo'q. Ammo shuni bilib qo'yingki, birovning haqqi bir kuni albatta teshib chiqadi. Shunday teshib chiqadiki, u yoq bu yog'i yo'q. O'shanda ko'ramiz ahvolingizni. Faxriddin shunday deya o'rtog'iga yur ma'nosida imladi-da, shahdam yurib insofsiz oliftaning uyidan chiqib ketdi. O'shandan beri 6 yil o'tibdi. Hozir u institutni tamomlab, magistraturada o'qiyapti, ham ishlayapti. Pulga muhtojlik joyi yo'q. Ziqna boyning uyida bo'lgan o'sha ko'ngilsiz hodisani deyarli eslamaydi ham. Manavi erkak esa, o'shanda sizlarni qattiq xafa qilgandim. Erkak unga hamon iltijoli qarab turardi. Sizlardan boshqa yana bir necha kishiga shunday insofsizlik qilganman. Iltimos, meni kechiring. Faxriddinning unga rahmi kelsa-da, kechikkan uzrdan ensasi qotdi. Birovning haqqini yeganim oqibati o'g'limga urdi. Erkakning ovozi titrab ketdi. Yolg'izgina o'g'limning qiynalishini istamayman. Meni kechiring. O'shanda qolib ketgan pulni 5 barobar qilib beraman. Faqat kechirsangiz bo'ldi. Bekzod aka cho'ntagini kavlashtirib pullarini chiqara boshladi. Ammo uning yonida va'da qilayotgan miqdordagi pul yo'q edi. U hozir juda nochor, achinarli va jirkanch ahvolda edi. Har qalay Faxriddin undan yana nafratlandi. Bolasi kasalga chalinmaganda birovning haqqiga xiyonat qilish xudoga xush kelmasligini tushunmasdi bu odam. Keragi yo'q, Faxriddin uning pul tutayotgan qo'lini nari itardi. Men u puldan allaqachon umidimni uzganman. O'g'lingizning dorilariga ishlatarsiz. Kechirimga kelsak, kechirimni mendan emas,
Xudodan so'rang. Faxriddin shunday deya ayanchli mo'ltirab turgan Begzod akaning yonidan tez o'tib ketdi. Shu topda u bir narsaga, onasi doim takrorlaydigan birovning haqqi hech qachon birovga buyurmaydi. Bir kuni albatta teshib chiqadi degan gapi nihoyatda to'g'riligiga yana bir bor amin bo'lgandi.